26,5 million. Qarachalari ham zo'r ekan mana. Eshiklar, боковой oynachilari, eshiklar, oldi eshik, orqa eshik yopilishlari yaxshi. Lekin zang yeyib boshlabdi-da, mana zang yeyib, yomg'irda zang yeyib boshlabdi. Orqasiga odam bemalol o'tiradi, ikki kishi. Uch kishi sig'maydi, lekin ikki kishi sig'adi. Ruchkalari ham конкретно yaxshigina. Мясорубка, oyna ko'targichlar. Eshik qulflanadi. Eshik ochiladi, форточка lar ochilmaydi, germetiklar. Bular sal брак, anaqa недостаток joylari ham bor ekan. Orqa сиденье ham ko'tarildi ekan. Lekin orqasi esa yo'q. Moshincha yomon emas, lekin bolachalarni, qizlarni, bolalarni, o'g'illarni maktabga olib borib kelishga bo'lar ekan. Uyga ayam bilan dadamga olib bersammi degan niyatim bor edi, shunday. Orqaga ikki kishi, oldiga ikki kishi o'tirib ketaveradi. Oldi. Сиденье lari ham yaxshi, odam joylashyapti. Gaz, tormoz. Avtomat коробка, mana bu shayba. Avtomat коробка si. Kaliti yo'q. Поворотник lar. Mana поворотник i, mana bu дворник tozalaydigani. Yaxshi. Yomon moshincha emas ekan. Olsa bo'lar ekan, lekin huvillab sovuq kirar ekan, nima deydilar. Yomon sovuq kelyapti lekin. Qish kuni minib bo'lmaydi. Ventilyatsiyalari bor. Qishda issiq, pechkasi isitadi deydi, lekin bilmadim, mana yerda boltchalari yo'q, tushib qolgan. Xullas, shunaqa mashincha, rulchalari yengil. Mana o'zimga yarasha обзор cha qilib oldimda.